Avval xabar qilganimizdek, prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 14 dekabr kuni xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar natijadorligi hamda kelgusidagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Mamlakatimiz rahbari xizmatlar sohasini keng rivojlantirish, foydalanilayotgan imkoniyatlarni ishga solish bo'yicha yo'nalishlarni belgilab, mutasaddilarga aniq topshiriqlar berdi. Hozirgi sharhimiz shu haqda. Xizmatlar sohasi bir qarashda oddiy ko'rinsa-da, lekin ish joylarini yaratishda strategik ahamiyatga ega. Hududda qancha aholi yashashi, qanday faoliyat turlariga ehtiyoji borligi tahlil qilinib, xizmat turlarini tashkil qilish orqali minglab odamlarni ishli qilish mumkin. Mamlakatimizda ayni sohani rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada joriy yilning may oyida prezidentning qarori va sentyabrda farmoni e'lon qilindi. 2021 yilning shu davriga qadar 18 trillion so'mlik 29 mingta loyiha amalga oshirilib, xizmatlar sohasi 20% ga o'sdi. Lekin ko'p joylarda aholiga xizmat ko'rsatish darajasi pastligicha qolmoqda. Dunyo tajribasiga nazar solsak, Janubiy Koreya bu sohada ilg'or. Mamlakatda xizmatlar sohasi turi 700 dan ortadi. Demak, sohani rivojlantirishda xorijiy tajribani o'rganish muhim. Video selektorda xizmatlar sohasini keng rivojlantirish, foydalanilmayotgan imkoniyatlarni ishga solish masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari xizmatlar sohasini rivojlantirishda har bir hududga alohida yondashuv zarurligini ta'kidlab, aniq misollar keltirdi. Sohani rivojlantirishda 3 ta muhim yo'nalish belgilandi. Birinchi yo'nalish xizmatlar sohasini 158 ta tumanda rivojlantirish. Xususan buning uchun sayyohlik maskanlari bor 45 ta hamda tog'li hududdagi 40 ta tumanda turizm xizmatlari ko'paytiriladi. Masalan, Shahrisabz tumanining Navruz, Miraki, Oqdaryo va Hisor qishloqlariga yiliga 500 mingga yaqin sayohatchilar keladi. Agar shu hududdagi 65 km yo'l ta'mirlanib, internet va mobil aloqa yaxshilansa, xizmatlar hajmi 3-4 baravar oshishi mumkin. Natijada mehmon savdo va ovqatlanish shoxobchalari ochilib, qo'shimcha ish o'rinlari paydo bo'ladi. Shahrisabz tuman bugungi kundagi turizm salohiyatlaridan to'la qonli foydalanmayotganligi bevosita o'tkazilgan selektor yig'ilishida ham tanqidiy muhokama etildi. Bu shunda ko'rinadiki, Shahrisabz tumani 2021 yil boshiga qadar atigina 4 tagina mehmon uylari ro'yxatdan o'tkazilgandi. Bevosita ishchi guruh tuzilgan holda ushbu hududlarda o'rganishlar natijasida 128 ta uy mehmonxonalari va 4 ta yirik mehmonxona uylari tashkil topdi. Buni natijasida 360 nafar fuqarolarimiz doimiy ish o'rinlariga ega bo'ldi. Lekin hozirgi kunga qadar ham bu bugungi kun talabiga javob bermaydi. Sayyohlarning umumiy qolish davri ham qisqa va ularga xizmat ko'rsatish sohasi ham talabga javob bermaydi. Bu ayni davlatimiz rahbari tomonidan bu yerdagi muammolar bartaraf qilinishi maqsadida 60 milliard mablag'ga bevosita tog'oldi hududlarida yo'lning ta'mirlanishi, aloqa, internet tarmoqlari va qo'shimcha infratuzilmalarni yaratish uchun pul mablag'lari ajratildi. Misol tariqasida aytayotgan bo'lsam, Miraki mahallasi Novoy ko'chasida yashovchi Turdi Hikmat fuqaromiz, ismli fuqaromiz oldingi yillarda tashkil qilgan mehmon uylaridan bitta fuqaroga o'rtacha 40-50 ming so'm xizmat ko'rsatib kelgan. Lekin davlatimiz rahbari tomonidan yaratib berilgan imkoniyat, ya'ni pandemiya davrida ham bu imtiyozlarning davri uzaytirilganligi hisobiga 500 million so'm kredit mablag'i olib, o'zida hovli uyida bir vaqtning o'zida 20 nafar sayyohlarni qabul qilish imkoniyatini yaratdi va o'tgan yillar yiliga 60-70 million daromad qilgan bo'lsa, bu yil esa 250 million daromad qildi. Bundan ko'rinadiki, agarda fuqarolarimiz davlatimiz rahbari tomonidan hozirda yana qo'shimcha yaratib berilayotgan imkoniyatlardan kelib chiqib, bevosita biz Mirakida 2000 dan oshiq mehmon uylarini tashkil qilish, bu bilan esa aholini ish bilan ta'minlash darajasini ham, mahalliy byudjetimizga pul tushish darajasini ham oshirish imkoniyatimiz bor. Aynan Shahrisabzning bu tog'oldi hududlarida doimiy ravishda yozning issiq kunlari ham salqin kelishi, daryo o'zanlarining bo'yida ham daraxtli ko'kalamzorlarning mavjudligi esa tabiiy jihatdan ham ushbu aholining shu ish bilan shug'ullanishiga to'g'ri imkoniyat hisoblanadi. Qayd etilganidek, sanoati rivojlangan 27 ta tumanda savdo, umumiy ovqatlanish, logistika, mehmonxona va ko'ngilochar maskanlar xizmatlariga ustuvorlik beriladi. Misol uchun, Qamashida jahonda sanoqli va noyob bo'lgan Maydanak observatoriyasi hamda 14-chi asr yodgorligi hisoblangan Langarota masjidi butun dunyodan turistlarni o'ziga jalb etib keladi. Lekin mazkur hududga olib boruvchi yo'llar, infratuzilmani yanada rivojlantirish zarur. Chunki bu tumanning hali ishga solinmagan imkoniyatlari juda keng. Agar tog'li hududlarda bu masala
masalalarga jiddiy e'tibor qaratilsa, sihatgohlar, dam olish maskanlari, zamonaviy mehmonxonalar ko'proq bunyod etilsa, mahalliy va xorijiy sayyohlar oqimi 4-5 barobarga ortadi. Shuning uchun ayni vazifalar ijrosini to'la ta'minlagan holda respublikamizdagi barcha tuman hokimlariga qamashi misolida dastur ishlab chiqish vazifasi yuklatildi. Videos elektr yig'ilishda respublikadagi barcha tuman shaharlarni geografiyasi ixtisoslashuvidan kelib chiqib toifalarga ajratgan holda demak xizmat sohalarini rivojlantirish bo'yicha vazifalar belgilab berildi. Xususan Qamashi tumani bo'yicha Langarota masjidi hamda Hazrat Langar maqbarasi to'g'risida axborot berdik. Ziyorat turizmini rivojlantirish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar belgilab olindi. Bundan tashqari tumanimiz markazidan demak 70 km uzoqlikda bo'lgan Maydanak observatoriyasi joylashgan. Atrofi 9,5 ming gektar o'rmon fondi bilan qoplangan. Bu yerda ob-havosi shaharlar ob-havosiga qaraganda bir necha barobar ekologik toza hisoblanadi. Bundan tashqari bu yerda yod moddasiga juda boy tuzkoni mavjud. Haqiqatan ham bu yerda yashovchi aholilarda zob kasalligi shubhatgacha kuzatilmagan. Bu yerda tibbiy turizm, ekoturizm, bundan tashqari astronomik turizm, uy mehmonxonalari hamda o'sha o'to mehmonxonalarni, dam olish maskanlarini tashkil etish bo'yicha prezidentimiz tomonidan taklifimiz ma'qullandi. U yerga faqatgina borishda bir 36 km yo'limiz 1986-yillarda qurilgan bo'lib, ta'mirtalab bo'lib qolgandi. Albatta, bugungi selektorda nafaqat bizning tumanimizga, bizga o'xshagan tog' va tog'oldi bo'lgan 26 ta tumanga, demak, yo'l, elektr energiya, internet kabi infrastruktura obyektlari ta'minlab beriladigan bo'ldi. Oldimizga juda katta marrani belgilab oldik. Shu maqsadlarni amalga oshirish bo'yicha hozir tegishli vazirlik idoralariga ko'rsatma berildi. Ertadan boshlab ularni boshlashga kirishamiz. Ma'lumki, kelgusi yil 21 ta tumanda 10 ming oila uchun yangi O'zbekiston massivlari, maktab, bog'cha va tibbiyot maskanlari quriladi. Bu ham servis va savdoni rivojlantirish uchun juda katta imkoniyat ekani ta'kidlandi. Chegara oldida joylashgan 25 ta hamda xalqaro avtomagistral va temir yo'l o'tgan 100 ta tuman savdo va logistika xizmatlari ko'rsatishga ixtisoslashtiriladi. Shu bois mutasaddilarga yo'l bo'yi xizmatlarini rivojlantirish dasturini ishlab chiqish, qo'shni davlatlar bilan chegara punktlari va ularga boradigan yo'llarda servis infratuzilmasini tubdan yaxshilash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Umuman mazkur 158 ta tumanda xizmat ko'rsatish sohasida 3000 ish o'rni yaratish mumkinligi ta'kidlandi. Ikkinchi yo'nalishda 29 ta o'rta va yirik shaharlar hamda aholisi 300 mingdan yuqori 6 ta tumanda zamonaviy bozor xizmatlari rivojlantiriladi. Shaharlar va yirik tumanlarda xizmatlarni ko'paytirish uchun ta'lim, tibbiyot, san'at, turizm, uy-joy va transport imkoniyatlarini oshirish kerakligi qayd etildi. Shaharlardagi aksariyat davlat maktablari 2 baravar ko'p yuklama bilan ishlayotgani, bog'cha o'rinlari yetishmayotgani hech kimga sir emas. Shu bois shaharlarda xususiy ta'lim xizmatlari qamrovini kengaytiramiz. Buning uchun ham sohaga ham aholiga katta imkoniyat va yengilliklar yaratyapmiz, dedi prezident. Bir oy muddatda aholining haqiqiy ehtiyojlarini o'rganib, 100 ta qulay yer maydonlarini belgilab, maktab va bog'cha qurish sharti bilan auksion orqali tadbirkorlarga berish topshirildi. Umuman 29 ta shahar va 6 ta yirik tumanda xizmat ko'rsatish sohasida 200 ming ish o'rni yaratiladi. Uchinchi yo'nalish bo'yicha Toshkent, Samarqand va Namangan shaharlarida yuqori daromadli xizmatlarni rivojlantirish bo'yicha alohida dastur qabul qilinadi. Toshkent shahrini ta'lim, tibbiyot, biznes va madaniy ko'ngilochar markazga aylantirish bo'yicha dastur ishlab chiqiladi. Misol uchun Sergeli tumanida 16 km uzunlikdagi yer usti metrosi atrofida tungi yoritgich, o'rindiq, sport va boshqa infratuzilma tashkil etish hisobiga savdo va xizmat ko'rsatish sohasida 5000 ta ish o'rni yaratish bo'yicha taklif bildirilgan. Yoki poytaxt tadbirkorlarining shahar hududida san'at, rasomchilik, haykaltaroshlik, hunarmandchilik vakillarini keng jalb qilib, yirik san'at ko'chalarini yaratish takliflari ham qo'llab-quvvatlandi. Bundan tashqari Fransiya, Italiya, Turkiyadan restavrator va muzey ishi mutaxassislarini olib kelib, barcha muzeylarni zamonaviy qiyofaga keltirish va omborda chang bosib yotgan noyob eksponatlarni namoyishga qo'yishni tashkil qilish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Yig'ilishda yirik zamonaviy savdo va ko'ngilochar maskanlar ushbu shaharlarning tashrif qog'oziga aylanishi zarurligi qayd etildi. Lekin bugungi kunda Samarqand shahrida maydoni 10 ming kvadrat metrdan oshadigan atigi 4 ta zamonaviy gipermarket mavjud bo'lsa, Namangan shahrida endi qurilmoqda.
Namanganda kelgusi yilda maydoni 200 ming kvadrat metr bo'lgan 3 ta, Samarqandda 400 ming kvadrat metr bo'lgan 7 ta yirik savdo va xizmat ko'rsatish majmualari faoliyatini tashkil etish topshirig'i berildi. Yana bir masala Toshkent, Samarqand, Buxoro kabi yirik shaharlarda tax-free tizimini joriy etish, shahar ichida duty-free do'konlarni tashkil etish orqali chakana savdo hajmini 2-3 baravarga oshirish mumkin. Umuman xorijiy mehmonlarga xaridlari uchun qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarib berish tizimini barcha turistik shaharlarda yo'lga qo'yish lozimligi ta'kidlandi. Toshkent, Namangan va Samarqand shaharlarida xizmat ko'rsatish sohasida 750 ming ish o'rni tashkil etish rejalashtirilgan. Tahlillarga ko'ra, eng ko'p ish o'rinlarini aynan xizmatlar sohasida tashkil etish mumkin, chunki bu yo'nalish yuzlab kasb, hunar va servisni o'z ichiga oladi. Bu jarayonda chuqur tahlil talab etiladi. Ya'ni avvalo tanlangan hududning demografiyasi o'rganiladi. Bo'sh maydonlardan foydalanish imkoniyatlari ko'rib chiqiladi. Ishchi o'rinlarni yaratuvchi tadbirkorni qo'llab-quvvatlash ham muhim. Hurmatli Prezidentimiz tomonidan aholiga xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish, qilinayotgan ishlar va kelajakda olib borilishiga mo'ljallangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Meditsina sohasiga alohida urg'u berib o'tdilar. Bu bo'yicha oxirgi 5 yillik ichida meditsina sohasiga xususiy sektorni jalb qilish masalasida hurmatli Prezidentimiz tomonidan soliqlardan ozod qilish va barcha shart-sharoitlarni yaratib bergan yadro tibbiyot markazi bu O'rta Osiyodagi yagona markazlardan hisoblanadi. Qo'shimcha yer ajratib berildi. 12 etajli bino qurilish davom etmoqda. Radiologiya bo'ladi, kardiologiya bo'ladi, endokrinologiya va onkoxirurgiya bo'ladi. Ya'ni bu meditsina klasterini yaratish uchun maqsad bu yerga kirgan bemorimiz chiqilishi bilan u yerda faqatgina bu yerdan diagnostikadan chiqiladigan bo'lsa, u yerda davolanish bo'ladi. Davolanib yotadigan bemorlar soni u yerda 210 tani tashkil etadi va 40 ta reanimatsiya koykalari bor. Hamma qilinayotgan ishlar shu prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan aholiga xizmat ko'rsatish turlarini yaxshilashga hammasi qaratilgan. Kechga o'tkazilgan video selektordan keyin biz o'zimizga shu narsani reja qila olyapmizki, ya'ni bu sohadagi olib borilayotgan ishlarni endi bu markazda Toshkent shahrida bo'ladigan bo'lsa, Toshkent shahridan biz tashqariga chiqib hududlar aro, ya'ni 4 ta regionga bo'lib turib, biz bu hozirgi qilayotgan ishlarimizni hammasini hududlarga ko'chiramiz va u yerga yaxshi bizda tayyorlangan mutaxassislarni borib, u yerga ishlarimizni shu sohada davom ettiramiz. Yig'ilishda davlatimiz rahbari sohani rivojlantirishning aniq mexanizmlarini belgilab berdi. Kelgusi yilda xizmat ko'rsatish sohasida loyihalarni amalga oshirishga 500 million dollar ajratiladi. Sohani rivojlantirishda moliyaviy manba aniq, demak, mutasaddilardan maqsadli strategiyalarni tuzib, ularni tez fursatlarda hayotga tatbiq etishlari talab etiladi.